Ushbu hadis Ibn Umar va Oysha radhiyallohu anhulardan rivoyat qilinadi. Aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, Jabroil alayhissalom menga qo'shni haqida shu qadar ko'p vasiyat qildiki, hattoki men qo'shnini menga merosxo'r qilib qo'ymasmikin deb o'ylab qoldim deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Qo'shni haqida Jabroil alayhissalom Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga juda ham ko'p narsalarni vasiyat qilgan. Endi ushbu hadisdan olinadigan foydalarga to'xtalib o'tamiz. Demak, qo'shniga yaxshilik qilishlik qo'shnining buyuk haqqidan hisoblanadi. Va shu bilan birgalikda uni rioyasini qilish shariatimizda vojib bo'ladi. Qo'shnini rioyasini qilmagan odam gunohkor bo'ladi. Ya'ni qo'shni yordamga muhtoj bo'lganda qo'lini cho'zmaslik, qo'shni xursand bo'lganda uni xursandchiligiga sherik bo'lmaslik, bu yaxshi emas bu. Vojibni tark etish hisoblanadi. Bu hadisdan olinadigan keyingi foyda shuki, demak Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga go'yoki vasiyat sifatida keltirdi Jabroil alayhissalom. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytayaptilarki, menga shunchalar ko'p vasiyat qildi Jabroil alayhissalom qo'shni haqida. Demak, vasiyat iborasini keltiryaptilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Demak, qo'shnini hurmat qilish zarur. Qo'shni bilan inoq bo'lish zarur. Qo'shniga yaxshilik qilish shart. Qo'shniga birorta bir kishidan zarar yetadigan bo'lsa, shu zararni ketkazish lozim. Qo'shni bemor bo'lganda uni ko'rish vojib. Qo'shni xursand bo'lganda uni xursandchiligiga sherik bo'lish lozim. Qo'shniga bir musibat tushganda uning yonida turib musibatiga sherik bo'lib ta'ziya izhor qilish vojib hisoblanadi. Mana shu haqlarni biz bugun esdan chiqarib qo'ymasligimiz kerak. Qo'shniga eng asosiysi zarar keladigan bo'lsa, u zararni daf qilish kerak. O'zi bilmaydi, qo'shningizga kimdir zarar keltiryapti. Yo qo'shningizni ogohlantirasiz, yoki o'zingiz qo'lingizdan kelsa, o'sha zararni qo'shningizdan daf qilasiz. Yordamga muhtoj bo'lsa, qo'lingizni cho'zasiz.